Oh, belim, voy belim. Ertalab ham tushibdi-ku, qachon ertalab tushdi? Voy, ey. Hammaga assalomu alaykum, mening ismim Flix Uz, короче. Man bog'bon, man bog'bon, yo bog'bon emasman, yo dehqonman. Короче, bolalar, ertalabdan salom sizlarga. Mani ismim Flix Uz, короче, mana kiyimlarim bor, harbiy kiyimda uxlab qolganman kecha. Voy, bog' ishlarini qilib, yo dala ishlari. Qanchalik ishlari jonimga tegib ketdi. Uchala ko'p chiqadi. Ikkita dalaniki. Oldagi narsalarni холодильник da turibdi. Buni narsa haligi nima edi ismlari? Ha, haligi merga olib borib berishim kerak. Короче, sizlarga yangilikni aytmadim jigarlar. Man yangi qurolni olganman, hech kim bilmaydi buni. Qaranglar. Qaranglar, uni дробовик bilan pist qo'yganman. Dahshat ekan. Hozir otmaylik. Bir joyda otib ko'rsatib beraman sizlarga. Короче, вообще dahshat ekan. Hozir merni eshigi tagiga borib kamerani yoqaman jigarlar. Mana jigarlar, merni uyiga ham kelib oldik. Uyi ham bir uzoq joy ekan. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Tinchlikmisiz? Kecha salomot довольный. Janob mer, ey. Qarang, bir tilingiz ham kelishmay qolyapti, ey. O'tirsam maylimi? O'tirmaydi-ku, nimaga mendan so'raysan? Короче, janob mer, sizga haligidaqa nima edi? Haligi nima edi? Sabzi, kartoshka. Да, ishlar olib keldim jigardim. Uzr sizni. Короче, mang oling mana narsalaringizni bir. Janob mer, pulni qachon berasiz? Keyingi safar beraman. Mayli, va jigar deyman, a? Janob mer, короче, bergi safar ur bug'doy. Короче, uni dalaga birorta chet elni jo'natib ektirib yuboring. Man charchab qoldim-da, shuncha narsani yig'ishtirib. Bo'ladimi, janob mer? Mayli, mayli, ketaver, ektirib qo'yaman. Yaxshi, janob mer, rahmat sizga. Jigarlar, man qurol olganni ko'rsatdim sizlarga. Mushuk nima qilyapti? Mushuk! Tush! Chiqyapti-da, mana shu emas. Короче, man kontur o'ynab ozgina keyin sizlarga yoqaman kameramni. Voy, jigarlar, ko'zim og'rib ketdi kontur o'ynab. Pechdan voy, qorong'u ham tushib ketibdi-ku. Hey, Flix Uz. Ha, janob mer, nimaga keldingiz? Yo'qqa chiq. Hozir chiqaman. Hamma joy qop-qora. Nima gap, janob mer? Janob mer, qayerga ketyapsiz? Uzr, qo'lim tegib ketdi. Man bu narsalar nima? Nimaga bunaqa narsalar qurib tashlading? Janob mer, u qurolchi kelib qurollar sotib ketdi. Shuning uchun ha, mayli, yig'ishtirib tashla. Damasimi? Ha, mayli, yig'ishtirib tashla. Bo'pti. Janob mer, qo'lim tegib ketdi, uzr. Bo'pti, yaxshi dam oling. Короче, nima qilyapsizlar sizlar? To'g'ri mendan. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan uyimda yo'qol. Ichingni yo'qol. Ket yo'qol. Eshikni qulflab o'tirsan. Shtiq. Короче, ketlar yo'qollar, man uxlaman. Yaxshi o'tinglar. Oh. Voy, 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 voy. Man qattiq uyg'ondim. Shi, bu qaysi uy? Men ko'rib edim, kreativ qaydan olindi menga? Bolalar. Kiyimlar qani, skinim qanaqa joy bu yer? What the fuck? Ani mashinami? I bolalar, i anida pro. Voy, janob pro. Qalaysan? Meni bu yerga kim olib keldi? Ham kreativ beribdi. Meni sen olib keldim, lekin mashinalar qurganmiz men, Noob, Henker. Ha. Ana shularga sen baho berishing kerak. Yaxshi, братан, yaxshi. O'shaning uchun kreativ berdinglarmi? Да. Yaxshi, обзор qilib beraman. Kommentariyada hamma baholab qo'yadi, jigarlar. Ну, bro, pro, ну, xullas birinchida tekshiraman sizniki, uniki. Bo'pti, короче. Jigarlar, ko'rib turganingizdek mana. Ana. Noob, qalaysan? Qalaysan? Lexus, qalaysan? Tomog'imga ozgina narsa tiqilib qoldi. Yaxshi. Men tekshirishni boshladim. Zo'r. Ijodga omad. Короче, boshlayman joystiklarni yo'qotib. Yo. Yo, bolalar, короче, обзор ni ko'rding-a? Noob, yaxshi. Haligi qurish yaxshi, zo'r, lekin ichini chichib qo'yibsan. Короче, kommentariy baho berishga 10dan, men senga 10dan 1 beraman. Endi proni ko'rib chiqamiz. Pro, jon. Pro. Ha, keldingizmi? Да, keldim. Endi senikini обзор qilib bersam, zo'r bo'lib ketadi. Давай, обзор qil. Yo, bro, обзор ni ko'rsatdim. Senga 10dan 5 baho qo'yaman. Zo'r. Qurishlaring yaxshi, ichlarini ham o'xshatgansan. Orqadagi kolonkalar вообще dahshat. Yaxshi, rahmat. Endi haykalnikini tekshirib bilsang zo'r bo'lardi. Да, bo'pti, xo'p. Mashinani dahshatligini mana shu haqiqiy hayotda sizlarniki bo'lib qolganda zo'r bo'ladi. Fuy. Salom, salomlar. Hacker, nima gap? Zo'rsan, yaxshimisan, o'zi yaxshimi? Да, yaxshi. I, uzr, kiyimingni olib qo'ydim. Tez qaytar. Да, bro. Mana qaytardim. Короче, seni mashinangni men tekshirib berishim kerak. Pro anti, короче. Undan men o'zi birinchi baho qo'yaveraman. Ichlarni ko'rmasdan senga 10dan 9. Dahshat ishlasang zo'r. Давай, kommentariyada aytishadi. Yoz, ko'rsat de. Bo'ldi, mana o'zingni qiynamay gapirishdan bilmaysan. Bo'ldi, obunachilarim ko'radi, kommentariyaga yozib ketishadi. Bo'pti. Короче, zo'r. Hacker. Kimga qaysi mashina yoqqan bo'lsa, albatta fikrini kommentariyaga yozib qolsin. Videomiz tugadi. Hammasi uyushtirilgan edi. Hammalarga kattakon rahmat. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Hammaga kattakon rahmat.